Xursandman, faxrlanaman farzandim bilan. Hozir mana samolyot qo'ndi. Hozir o'g'lim jamoadoshlari bilan tushib keladi. Oltin medallarda shodasini O'zbekistonga olib kelyapti. Xursandman juda ham mana o'sha 13-chi pog'onaga shuncha rivojlangan mamlakatlar ichida 13-chi o'ringa ko'tarildi. Bu juda ham quvonarli holat. Xudo xolasa keyingi olimpiadalarda ham bundan ham ko'p medallar ko'paysin. Sportchilarimiz yana ko'proq oltin medallarni olib, O'zbekistonni yana ham dunyoga dovrug'ini tanitsinlar. Mukofot pullarini nimalarga sarflamoqchisizlar? Reja qanaqa? Albatta, hali reja qilganimiz yo'q. Xudo xolasa, o'zimiz oilamiz budjetiga nimalargadir kerakli joylarga sarflaymiz. Bahodir professional boksga o'tganini e'lon qildi. O'zi umuman bunga munosabatingiz qanaqa, ona sifatida qaroriga? Qaroriga munosabatim chunki shartnomasi bor. Shartnomasini baribir o'zini xohishi shu jahon chempionligini kamarni ham olish niyati. Qo'llab-quvvatlayman. Jangini kuzatdingizmi? Bir intervyuda kuzatmayman, yuragim dosh bermaydi degan. Jangini kuzatmadim. Duo qilib o'tirdim. Taassurotlar o'ta ham a'lo, bunaqasi bo'lmagan, to'g'risini aytaman.
muhtaram prezidentimizga qolgan rahbarlarga ham rahmat. Shunchalik muxlislarni ko'paytirib turib, hammani Parijga jo'natdi. Biz uni oqladik deb o'ylaymiz. O'zingizlar ham ko'rgan bo'lsangizlar kerak. Biz ham medallarga qandaydir hissa qo'shdik deb o'ylayman. Shuning uchun rahmatlayib qolaman. Ta'sirotlar o'ta ham a'lo, hamma sharoitlar zo'r. Qanaqa tayinlandinglar? Shu bir oy oldin bizga xabar keldi. Shu bir oydan oldin hammasini Andijonda yig'dik, yig'ib turib, shun bilan sinxronlar bilan boshladik. Xudo xolasa endi bundan keyingi demamiz, nimaga Los Angelesga inshaalloh hozirdan tayyorgarlikni boshlaymiz. Gazeta Rus! Gazeta Rus!